Originallarim bugun Maestoza bilan tanishamiz. DeLonghi'ni eng zo'r variantlaridan biri bo'lib, Maestoza 2,1 litr suv sig'imiga ega bo'lgan va 21 xildan ortiq kafelarni tayyorlay oladigan juda ham zo'r apparat hisoblanadi. Kafe tayyorlashdan oldin esa albatta kafe mashinani chayib olamiz. Suvlarini shunaqa idishini chiqarib ham, xohlasangiz shunaqa bitta knopka orqali to'ldirsangiz ham bo'ladi. Oilada har xil ta'mli kafelarni sevadiganlarni hisobga olib, idishi ham 2 xil kafe uchun mo'ljallangan va 2 xil kafeni bir paytni o'zida maydalay oladi. Sevimli kafemizni tayyorlashdan oldin kafe mashinani yaxshilab chayib yuborishimiz mumkin bo'ladi va kafe mashinani to'liq suvlarni bo'shatib, o'zi tozalangandan keyin o'chadi va suvlarni qaytadan to'ldiramiz va yoqamiz va sevimli kofemizni tayyorlashga kirishamiz. Hattoki buni eng yaxshi tomonlaridan biri Bluetooth orqali boshqarib, uzoqda turgan holatda ham yetib borguningizcha kafeingizni tayyor holatda sizni kutib oladigan darajaga olib kelishingiz mumkin va sevimli kafeingizni albatta saqlanib qilib qo'yishingiz mumkin. Juda ham aqlli va bir paytni o'zida 2 xil kafeni bemalol tayyorlay oladigan kafe mashinasi. Siz eng yaxshisiga munosibsiz. DeLonghi.